temir 3 digidrokso fosfat molekulasidagi temir va temir va fosfor atomlari soni qanday nisbatda bo'ladi demak yozib olamiz temir di gidroksod di degani 2 degani gidrokso demak OH ni yozamiz OH dan 2 ta. va fosfat deydi fosfat guruhini ham yozib olamiz o to'rt holatda yoziladi Demek, temir 3 dedi demak temirni uch valentligi dedi demak OH guruhimiz bir valentli va bir valentlidan ikkita turibdi de. demak temir 3 valentli emas bir valentli bo'lib qoladi chunki ikkita valentligini OH ga berib yubordi demak temirimiz bir valentli bo'lib qoldi fosfat kislota qoldig'i esa 3 valentli demak bu bir bo'lgandan keyin bu tomonga hech qanaqa son yozilmaydi lekin uchimiz bu tomonga qarab yoziladi ya'ni bularni qavsga olib turib uch qo'yamiz bizda aytyapti temir va fosfor atomlari soni qanday nisbatda bo'ladi deyapti temir bizda bu yerda bitta turibdi lekin qavsni tashqarisida uch turibdi demak temir atomi uchta bor ekan fosfor atomi esa bitta turibdi demek demak uchga bir nisbata to'g'ri javobimiz bizda b variant ekan